Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Hilook Dvr kanali. Bugun sizlar bilan Hilook Dvr'larni markirovkasini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, birinchi bo'lib xuddi Hilook Dvr'lariga o'xshab, bunda ham Dvr bo'lsa Dvr bo'ladi, Dvr bo'lsa bu Dvrligini bildiradi mana. Hilook boshi Dvr yozilgan bo'lsa, bu mahsulotimizni Dvr ekanligini anglatadi. Xo'sh, undan keyin Dvrimizda boshda keladigan son bor. 1 yoki 2 keladi. Agar 1 soni bo'lsa, buni korpusi plastikligini anglatadi. Agar 2 bo'lsa, metallikligini anglatadi. Masalan, 104 bo'lsa, bu plastik korpus. 204 bo'lsa, bu beraz.